Ismim Suhrob va men 27 yoshdaman. Tanishing, bu xonadoshim Xondamir. U 28 yoshda. Unga salgina yetishmaydi. Ya'ni ba'zida kuladi, ba'zida jahli chiqadi va qachon jahli chiqib, qachon kulishini bilmayman. U ko'pincha uyda bo'lmasdi. Ko'chaga chiqib ketardi va qanaqadir o'yinlar o'ynab, qanaqadir tushunarli va yoki tushunarsiz qiliqlar qilardi. Men shunchaki bunga e'tibor bermaslikka o'rganib qolgandim. U uyda bo'lganda ko'pincha asabni buzadigan ishlar qilardi. Ya'ni stolni doira qilib cholardi yoki umuman boshqa ishlarni qilardi. Men bundan bezor bo'lishga o'rganib qolganman. Shuning uchun oynalarni ochib qo'yib, bir stakan shaftoli suvidan ichib o'tirardim. Shunda u birdan yonimga keldi. Ustida qanaqadir g'ishtning kukunlari bor edi va menga "Senda g'isht bormi?" dedi. Men esa hayron qoldim va "Qanaqa g'isht?" deb so'raganimda u aytdiki, "Tomda hamma joyda g'isht bo'lib yotibdi" deb menga javob berdi. Men esa shunchaki e'tibor bermadim. Ammo bu juda katta xato edi. U ko'chada qanaqadir bolalar borligini aytdi. Men ularni ko'rdim. Ular Abdumuxtor, Jahongir va Abdulazizlar edi. Ular bezori bolalar edi. Ammo bir narsaga ko'zim tushib qoldi. Ularning ortida o'sha g'isht turgandi. Va bu anglatardiki, Xondamir hech qanaqasiga aqldan ozgan emas. Va men oynadan ularni kuzatib turgandim. Ular qanaqadir haqoratli gaplar bilan haqoratlashayotgan edi va bu tabiiy holat, chunki hamma shaharda o'zini bezorilari bo'ladi va bu bezorilar shahar bo'yicha birinchi o'rinda turardi. Men bularga e'tibor bermay Xondamir bilan gaplashishda davom etdim. U bir narsani aytdiki, keyingi hafta, ya'ni oktyabrning 18-ida u qaytib kela olmasdi va shunchaki undan keyin qaytib kelishini aytgandi. Men unga Xillonga bormasa yaxshi bo'lishi kerakligini aytganimda, u birdan jahliga chiqib ketdi. Ya'ni men bilardimki, Xondamir juda ham jahl bilan gapirganida, ya'ni juda ham asabi chiqqanda uni bir mushta to'xtatib bo'lmasdi. Men esa oshxonada o'tirib, Xondamir ketsa zerikib qolishimni o'ylab, YouTube'dan Suhrobning hikoyalarini ko'rib, bir parcha sendvich yeb turgandim. Va bir narsaga guvoh bo'ldimki, meni uyimda kimdir bor edi, ammo men buni kimligini bilmasdim va mening asosiy maqsadim uni kimligini aniqlash edi. Men bir narsadan xavotir olardim. Men yashab turgan joy New York va New Yorkda hattoki yetkazib beruvchi xizmatidagi insonlarga ham ishonish kerak emas edi. Shunda bir odam gapirdi, 3-kvartira. Men e'tibor bermay shunchaki o'chirib qo'ydim. Boyaki 3 bezori esa shunchaki ketib qolishdi va men bundan birozgina xursand ham bo'ldim, ammo bu uzoqqa cho'zilmadi. Oldi eshigimni bir odam hech qanaqasiga qiynalmasdan buzib, to'g'ri menga yaqinlashib kelayotgandi. Va men boshida bular politsiya deb o'yladim, ammo keyin bilsam bular Ayubjon va Azimjonlar edi. Chunki ularning politsiya deb o'ylaganimga asosiy sabab ular ham qo'lingni ko'tar va shunchaki yerga yot deyishdi. Men yuzim bilan yerga yotganimda ular mendan bir savolni so'rashdi. U qayerda? Men hayron qoldim. Avvaliga ular nima haqida so'rashayotganini bilmadim va biroz o'ylaganimdan so'ng shunaqa javob berdim. Ya'ni nima qayerda? Va bu menga yomonlik olib keldi. Undan bir tepki yedim va u yana so'radi, u qayerda? Va men hech narsa deya olmay qoldim. Men ayta oladigan yagona narsa shu edi. Men siz nima haqida gapirayotganingizni bilmayman. Shunchaki cho'ntagimda $4 bor va bu uchun buncha narsa qilish shart emas edi dedim. Shunda Ayubning jahli chiqdi va meni yana tepay boshladi. Azimjon esa hamma joyini dabdala qilib, mebellarni sindirib tashlagan edi. Ikkalasi ham bir-biridan qolishmasdi. Mebellarni sindirishardi va nimadirni izlashardi. Bu menga nimadir o'ylashga majbur qildi, ammo bu fikrim xato ekanligini tushunib qoldim va shunchaki yotardim. Ular oddiy kissavurlarga o'xshashmasdi, chunki Ayubjonning qo'lida
qo'lqoplar kiyilgandi va Azimjon esa niqob kiyib olgandi. Ammo keyin uni yechib tashladi, lekin nimaga bunaqa qilganini men bilmadim. Shunda ular o'rtasida bitta konflikt kelib chiqdi. Ya'ni Azimjon Ayubga aytdiki, biz o'zi to'g'ri uydamizmi? Ayubjon aytdi, men bilmayman. Axir shuni aytgan edingiz-ku deb biroz janjallashdi va men biroz taskin topdim, chunki angladimki ular hozir ketishadi, men telefonimni olaman va bu yerga politsiya chaqiraman. Men ularga yana bir gap aytdim, ya'ni telefonim shunchaki tumbuchka ustida turganini va hozir ketishsa men hech qanaqa politsiyaga qo'ng'iroq qilmasligimni aytib ularni ogohlantirdim. Ammo Ayubjon meni o'lishimni xohladi shekilli, Azimjondan pistoletini olishga harakat qilardi. Ammo u pistoletni bermadi. Va shunda ular o'rtasida janjal kelib chiqdi. Men juda ham qo'rqib ketgandim, meni otib qo'yishlari mumkinligini o'ylab va shunchaki ulardan iltimos qila boshladim. Meni qo'yib yuboringlar, men hech qanaqa politsiyaga aytmayman deb. Ular tortishardi, men esa shunchaki noqulay vaziyatga tushib qolgandim. Ular orasidagi konflikt shu darajada baland ediki, men hattoki hayron qolardim. Nimaga haligacha hech kim politsiyaga qo'ng'iroq qilgani yo'q va hayotim uchun iltimos qilardim. Shunda old eshik ochildi va tanish ovoz eshitildi. Bu Xondamir edi. Men juda xursand bo'lib ketdim, ammo bir tomondan xafa ham bo'ldim, chunki uni qo'lidan hech nima kelmaydi deb o'ylagandim. U birdan jahlotiga mindi va bu menda har xil xayollar keltirishga undadi. Shunda Xondamir ularga qaratib baqira boshladi. Har birini shunaqa haqoratlardiki, men o'zim qo'rqib ketgandim. O'g'rilar ham qotib qolishgandi. Shunda Xondamir, "Hey, sen pullaring menda, nima xohlaysanlar?" deb baqirib Ayubjonga barmog'ini ko'rsatdi. U esa shunchaki pistoletni unga tirab turardi, ikkalasi ham juda ham qattiq qaltirardi qo'rquvdan. Va shundan so'ng Ayubjon aytdiki, "Men seni taniyman." Va shunda men juda ham qo'rqib ketdim, chunki Xondamirning ko'zlari xuddi otilib ketayotgandek bo'lib ko'rinardi va men bir narsaga juda ham hayron qoldim. U ichib olmagan bo'lsa-da, xuddi ichib olganlardek jahl qilardi. U Ayubjonning yoniga keldi va shunchaki unga tashlanib yerga yiqitdi. Ayubjon esa muvozanatni yo'qotib, nima qilishini bilmay qoldi. Xondamir esa unga ketma-ket zarbalar yo'llashda davom etardi. Men shunchaki chetda hayron qolib nima qilishni bilmay o'tirgandim. Shunda Azimjon va Ismoilxon ham jangga otlanishdi. Albatta bu yerda kimdir zararlanardi o'qdan. Shunda u uchalasi nima qilishni bilmay o'tirganda Xondamir joyidan turdi va ularni yana ura boshladi. Qachonki uni o'zi yiqilib tushmaguncha, uni o'zi yiqildi, ammo qolganlar chetga tisarila boshlashdi, qo'llari yuqorida edi. Shunda qarabsizki, Xondamirning qo'lida pistolet bilan ularga tirab turgandi va yo'qolishlarini, otishini aytayotgandi va menga ham bir gapni aytdi, ya'ni Suhrob 911 ga telefon qil, tezroq deb aytdi. Men esa tezda 911 ga telefon qildim. Shunda tezda Muhammadiy ismli politsiyachi kirib keldi va ularni qo'lga oldi. Shundan so'ng Xondamir shifoxonaga yuborildi. Men esa singan va sinmagan narsalarni yig'ishtirishda davom etardim. Ammo keyin bilib qoldimki, Xondamir shifoxonaga bormagan ekan, u uyda va yana ichayotgandi. Shuncha bo'lgan ishlardan keyin ham ichishda davom etdi, ammo men bu safar unchalik xafa bo'lmadim, chunki uning ichishi tufayli men omon qolgandim. Va shunda joyimdan turib unga aytdim, yana bunaqa voqea bo'lsa nima qilamiz? Sen bo'lmay qolishing mumkin, chunki Halloween bayramiga ketyapsan deb aytdim. Shunda u aytdiki, "Ha, hech qisi yo'q. Sen xohlagan payting menga telefon qil va men albatta yetib kelaman" deb aytdi. Ammo bu aqli zaifroq edi.
Shunda men bir tomondan juda ham xursand bo'ldim va bir tomondan xafa ham bo'ldim. Bu narsani u tushunmasdi. Ya'ni his-tuyg'ularga umuman berilmaydigan inson edi va bu uning plyus tarafi. Shu voqeadan so'ng u o'z yotoqxonasiga qarab yo'l oldi. Menga bir nimalarni tushuntirdi, ammo men uncha tushunmadim. U nimagadir orqasi bilan yotoqxonaga bordi va shunaqangi kuldiki, u terimni jimirlatib yubordi va hozirgacha men bu kulishni umuman unutmayman va bir jinni tufayli men omon qoldim.